Quyosh parchalandi. Oy sindi. Chil chil. Men shinam uyimda saqlayman chilla. Fikrlar muzlagan. G'oyalar o'lgan. G'arb sharq chirigan. Qurigan silla. Vatanlar eskirgan. Millatlar qari. Dunyo siyosatdir. Siyosat tullak. Biroq umid bordir. Davomiylik bor. Manzil ko'rinmadi. Bitmadi yo'llar. Xomila ko'targan ayollar tirik. Qorlarning ostida jon saqlar gullar. Do'zaxning oxiri jannatdir. Balki zulmatning tubida yaltirar